Qarshi shahrining markaziy ko'chalari bo'ylab yo'l-patrul xizmati inspektorlari va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan hamkorlikda tungi reyd tadbirlari olib borilmoqda. Ushbu tadbir davomida transport vositasini old yon oynalarini ruxsatnomasiz qoraytirganlar, noqonuniy tarzda shaxsiy avtomashinasiga sirena va migalka o'rnatib jamoatchilik tartibini buzgan haydovchilar, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmaganlar, me'yoriy hujjatlarsiz harakatlangan va spirtli ichimlik iste'mol qilib, qo'pol qoida buzarliklar sodir etgan haydovchilar yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmagani aniqlanib, ularning barchasiga qonuniy tartibda choralar ko'rilib, transport vositalari vaqtincha saqlash jarima maydonchalariga joylashtirildi. Mustaqillik shoh ko'chasida soha xizmatlari bilan hamkorlikda xizmat o'rayotgan vaqtimizda 7030 AAA davlat raqamli avtomashina to'xtatib tekshirilganda old oynalarini tegishli ruxsatnomasiz tanrovga qo'yganliklari uchun tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma tuzib, avtomashina jarima maydon qo'yildi. Qarshi shahar Mustaqillik shoh ko'chasi Yashil bozor ro'parasida xizmat faoliyati olib borayotgan vaqtimizda qora rangli Lentra rusumli transport vositasini to'xtatib tekshirganimizda tegishli me'yoriy hujjatlarsiz avtotransport vositasini boshqarib kelayotganligi aniqlandi va tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Qarshi shahar Islom Karimov ko'chasida tungi reyd olib borayotgan vaqtimizda Damas rusumli 70U797 MA davlat raqami belgili avtomashinasi to'xtatilib tekshirilganda avtomashinaga tegishli ruxsatnomasiz sirena qo'yilganligi aniqlandi va ushbu haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Islom Karimov ko'chasida xizmat o'rayotgan vaqtimizda 70P159Q avtomashina haydovchisi to'xtatib tekshirilganda haydovchi harakat davomida yo'l-yo'lakka vositasidan foydalanib kelayotganligi aniqlandi va tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. 70A948 TA Povol rusumli transport vositasi Islom Karimov ko'chasi Eski bozor savdo majmuasi ro'parasida to'xtatib tekshirilganda ruxsatnomasiz propan gaz baloni o'rnata olinganligi uchun tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, jarima maydonchasiga ta'minlanmoqda. Maqsad qoidabuzarlik, shuningdek qo'pol tarzda qoidabuzarlik sodir etgan avtomashina haydovchilariga nisbatan tegishli choralar ko'rilib, yo'ldagi avtomashina haydovchilari va piyodalar xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Bu kabi reyd tadbirlarimiz kuchaytirilgan tartibda viloyat bo'ylab davom etmoqda.